Kimnidir otini yo polvonni kam e'lon qilgan bo'lsak, bemalol kelib ayting, aka. Hech narsa kerak emas. Bizda ishimiz shu, aytaverasizlar, bemalol e'lon qilamiz qaytarib. Hali marrani ochamiz yigitlar. Izbosar polvon mahkam bo'ling, Toshkent To'ytepa. Izbosar polvon qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Qani, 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 qani keldi yuqoriga, qani mahkam, mahkam bo'ling. Hisob 24. 400 bilan borasiz, 400 bilan qaytasiz. Toshkent To'ytepa. Izbosar polvon omon bo'lsinlar. O'tgan mavsum muxlislarini ko'pkarsa xizmat qilgandik, tabriklaymiz. Ot. 23-marramizning yuqorisiga Toshkent To'ytepa Izbosar polvon aziz do'stlar, Andijon Ulug'bek hoji akamizning nabiralari Muslimbekning Bugatti nomli otlar bilan tashadi. Andijon Ulug'bek hoji akamizning nabiralari Muslimbekning Bugatti nomli otlari bilan Izbosar polvon.